Assalomu alaykum, onlayn reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bugun sizlarning e'tiboringizga yangi kelgan bo'sh ish o'rinlarini havola qilamiz. Qani boshladik. Toshkent viloyatida ish bor. Texnolog ishga taklif qilamiz. Shokoladli qandolat mahsulotlarini ishlab chiqarish sohasida texnologlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi tajribadan kelib chiqib kelishiladi. Murojaat uchun telefon 99 897 770 0793. Manzil Toshkent viloyati Angren. Andijonda ish bor. Korxonaga yumshoq mebel ustalarini ishga taklif qilamiz. Tajribasi kamida 1 yil bo'lishi shart. Ish vaqti soat 8:00 dan 18:00 gacha. Dam olish kuni yakshanba. Vaqtinchalik ish qidirayotgan Rossiyaga ketuvchilar bezovta qilmasin. Manzil Andijon shahar. Murojaat uchun telefon 99 890 545 6000. Buxoroliklar uchun ish bor. Buxoro shahridagi firmaga agentlarni ishga taklif qilamiz. Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali olasiz. Murojaat uchun telefon 99 893 453 44 14. Andijonda ish bor. 20 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan ayollarni administratorlikka ishga taklif qilamiz. Talablar: yoqimli ko'rinishga ega bo'lishi, muomalali bo'lishi, rus tilida gaplasha olishi, mas'uliyatli bo'lishi lozim. Manzil: Andijon shahri. Murojaat uchun telefon: 99 899 544 1444. Urganch shahridagi oziq-ovqat firmasiga ish tajribasiga ega malakali yigitlarni supervisor lavozimiga ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefon 99 894 237 38 10. Oylik maoshi kelishilgan usulda. Manzil Urganch shahar sanoatchilar ko'chasi. Mo'ljal Daiwa Tech. Urganch shahridagi distributorlik firmaga rus tili, matematika, Word, Excel va 1S dasturida ishlay oladigan Urganch shahrida yashovchi 20 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigitlarni operator lavozimiga ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefon 99 897 515 45 75. Soat 9:00 dan 18:00 gacha murojaat qilishingiz mumkin. Manzil Urganch shahri Oblgayi yonida joylashgan. Urganch shahrida yangi ish boshlagan savdo sotiq firmasiga 20 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan malakali, muomalali, uddaburon yigitlarni ishga taklif qilamiz.
İş vaqti soat 10:00 dan 20:00 gacha. Maoshi ishpoy orqali bo'ladi. Murojaat uchun telefonlar 99 897 704 3808 99 894 110 3808 Manzil Urgan shahri vokzal oldida. Urgan shahrida yangi ochilgan restoranga malakali avval restoran sohasida ishlab ko'rgan ofitsiant qizlarni ishga taklif qilamiz. Ofitsiantlar uchun oylik maoshi 1 million 800 ming so'mdan 2 million so'mgacha. Ish vaqti soat 11:00 dan 23:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 899 748 1001. Mülcel Sport Kompleks, Manej yanıda. Urgan şahridagi firmaga fakat Urgan şahrida yaşaydigan, kompyuterda ishlashni biladigan kızlarını işe taklif qilamiz. Oylik maaşı 1 milyon som. Tushlik ishxona hisobidan. Murojaat uchun telefon 99 893 743 5100. Samarqandlik qizlar uchun ish bor. Malakali parikmaxerlarni ishga taklif qilamiz. Shu sohada ishlab ko'rgan bo'lishi kerak. Manzil Samarqand shahri. Murojaat uchun telefon 99 893 995 69 47. Toshkent shahrida tikuvchilarga ish bor. Toshkent shahridagi tikuvchilik sexiga malakali tikuvchilarni, dazmolchilarni va bichuvchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi o'z vaqtida beriladi. Manzil Toshkent shahar Olmazor rayoni. Mo'ljal Zamona to'yxonasi yonida joylashgan. Murojaat uchun telefonlar 99 890 186 6805 99 893 397 78 81 Toshkentda ish bor. Gömme pişirishni biladigan kızlarını ve ayollarını işe taklif qilamiz. Oylik maaşı 1 milyon 200 ming somdan 1 milyon 800 ming som geçer. Murojaat uchun telefon 99 890 947 09 99. Manzil Toshkent Shayxontohur. Urgan shahrida telefonlar markaziga savdo sotib biladigan, kompyuterga tushunadigan muomilali qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik boshlanishiga 800 ming so'm, keyin oshirilib boradi. Murojaat uchun telefon 99 897 510 79 99. Dam olish kuni yo'q. Ish vaqti soat 8:30 dan 18:00 gacha. Hurmatli kanalımız a'zolari. Bugünge tayyorlagan bir nechta yangi bo'sh ish o'rinlarimiz shulardan iborat edi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, viloyatlardan ham bo'sh ish o'rinlari asta-sekinlik bilan ko'paymoqda.
Sizlerden sorab qolardik. Öz viloyatingizga mana shu bo'sh ish o'rinlarini tarqating. Shunda tadbirkorlar tomonidan bo'sh ish o'rinlari reklamalari ko'payib boradi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.